Assalomu alaykum, meni ko'rib turgan aziz do'stlar va kanalim obunachilari, sizlarga mana bugun Saxalinni ko'rsataman. Mana Saxalin, mana bizda yoz, lekin yomg'ir. Hamma joy yomg'ir. Yomg'ir yog'yapti, havosi ham juda salqin, shabada havo bo'lyapti. Mana hamma joy loy. Mana yerlari. Mana bizni pikarni mana. Mana havoni qaranglar, qanday bulut havo. Juda ham havosi toza joylar. Mana ko'rib turganingizdek mana osmonni qaranglar mana bulut. Bu yerda bir narsa uncha-unchaga o'smaydi ham. Hech nima hali pishgani ham yo'q. Mana ko'rib turganingizdek shu ahvol. Umuman issiq emas, mazza, salqingina. O'zbekistonda hozir 60 gradusgacha issiq bo'lyapti ekan. Bu yerda esa salqin shabada havo bo'lyapti. Вообще mazza. Kanal obunachilari, like bosinglar, obuna bo'linglar. Meni kanalimga bundanda zo'r bloklarni qilishga harakat qilaman sizlar uchun. Mana ko'rib turganingizdek azizlar, like bosib obuna bo'lishni unutmanglar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.